Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz o'zbek xalqi, musofir yurtda yurgan aziz yurtdoshlarimiz va Islom Gulshani TV kanalimizning hurmatli aziz obunachilari. Barchangizga Allohning salomi va salomatligi bo'lsin. Azizlar, bugun qo'limdagi mazkur kitob orqali Ka'batulloh mavzusiga to'xtalib o'tamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ka'ba juda qadim-qadimdan birinchi odamzod bo'lmuş odam ato zamonidan boshlab Ka'bani aziz sanab Xudoning Allohning uyi deb atashgan. Rivoyatlarga qaraganda uni Beka vodiysida odam ato bunyod etgan. Ammo imorat Nuh alayhissalom toshqini tufayli buzilib vayron bo'lgan. Keyin bir necha asrlar o'tib Ibrohim alayhissalom uni xristianlar Abraham deyishardi. Qo'shtirnoq ichida endi. İbrahim aleyhisselam bu vadiye kadem koyadı. Tengri taallah unga yani Allah Ka'bani adam ata kurgan yerde tikler geldi büyüredi. Hazret İbrahim aleyhisselam oşa joining kaydaligini aniq bulalmaydı. Şunda bir parça buz bulut uning aldıga tüşüp yol başlaydı. İbrahim aleyhisselam öz kolu bilen Ka'bani Ka'bani kayta kuradı. U oğlu İsmail bilen atrof atrof tevarakdagi tog'lardan tosh kesib yelkalarda tashib keltiradi. Tangri ko'kdan meteorit kumush rang yog'du sochib tovlanib turuvchi gavhar tosh tashlaydi. Ibrohim alayhissalom uni olib imoratning bir burchagiga bostiradi. Bino to'g'ri burchakli bo'lib qad ko'taradi va Ka'ba deb ataladi. Ya'ni Ka'ba nomini oladi. Undagi gavhar tosh yarqirab, ya'ni burchagida turgan meteorit tosh, ya'ni ko'kdan tushgan tosh yarqirab atrofini yoritib turadi. O'sha atrof esa haram deb yoki muqaddas makon deb yuritiladi. Meteoritni xalq muqaddas qora tosh yoki Hajar al-Asvad deb ataydi. Ibrohim alayhissalom Xudo oldida tiz cho'kib deydi: "Yo Xudo, biz imoratni qurib bitirdik. Marhamat qilib uni qabul et." Xudoi taolo, ya'ni Alloh Ibrohimga deydi: "Mendan o'zgaga sig'inma. Uyimni ziyoratchilar uchun hamisha toza tut. Mening qarshimda qo'l qovushtir. Menga ibodat qil. Menga ta'zim bajo aylan. Odamlarga ayt: tog' dovonlardan oshib, chuqur daralardan kechib, yayov yoki tuya minib ziyoratga kelishsin." So'ng Ibrohim alayhissalom Ka'baning atrofidan uning qora tosh qo'yilgan burchagidan boshlab 7 bor aylanadi. 7 bor Safo tog'iga, 7 bor Mavo tog'iga chiqadi. So'ngra 7 bor Arafat vodiysiga boradi. Bu birinchi haj, birinchi ziyorat edi. Shundan so'ng tevarak atrofda yashovchi arablar ham kelishib Ibrohim alayhissalomga ergashib, bu yerni tavof ziyorat qila boshlaydilar. Azizlar, qimmatli vaqtingiz va e'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi videolarda arablar degan mavzuga to'xtalamiz inshaalloh.